Yopiray, kim edi bu endi? Tochkani xo'jayinimi? Hurmatli erkaklar, iltimos erkak bo'linglar ey. Bu nimasi? Qay kunlarga qoldik a? Ko'ngliga ozor bermasdan haqorat qilamiz. Shu to'rtta sochidan osib qo'ysang-da. Qoyil qizlar ham bunchalik nozlanmaydi. Odamning ustidan kulish gunoh. Ey Xudo, kechir, gunoh qilib qo'ydim. Nigohlaring sirli boqar Zilola. Zilolani o'zimi bu? O'zi Zilola bo'lib yotibdi-yu. Qarashlaring o'tlar yoqar Zilola. Aka Zilolani yutib yuborganmi? Bu Zilolani erkakcha varianti ekan. Obuna bo'lishni unutmang.